Yo, salom hammaga obunachilar. Yaxshimisizlar? Doni Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun Car Parking o'ynaymiz. Xo'sh, faqat sizlar bilan bugun shahar aylanamiz. Minuti sal ozroq bo'ladi. Video boshlanmasdan oldin like, podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Zo'r videolar chiqsa birinchi bo'lib sizda ko'rinadi. Videoni ovozi nega chiqmayapti desangizlar, video ekran zapisini yaqqan vaqtim shunday o'chib qolaveradi-da. Shuncha ovozi yo'q. Alashtirmaysiz, sal qatadi telefonim. Mashina zo'rini topdim bugun. Faqat to'g'riga bosamiz. Voy voy. Ozgina katta alashtirmaysiz. Mana shunday ko'proq mashina ursam sal qatgan bo'ladi. Ko'p emas, sal. Mana. Shundan ham qatmaslik aytib sizlarga video chiqaraman. Ko'p video chiqaraman. Obunachilar, sizlarga gapim bor. Sizlar bilan video olmoqchiman. Faqat 50 ta prosmotr, 50 ta like. Shu video keyin chiqadi. Sizlar bilan chiroyli nomerlar degan videoni olamiz. Shuning uchun like, komment bosaverasizlar. Keyingi safar nima mashina video olay? Kommentga ham shuni yozib ketinglar. Ozgina katyapti yana. Bugungi videomizni 3 minutlik etib qo'yaveramiz. Chunki bir o'zim o'ynayapman-da. Sizlar bilan o'ynasam 30 yarim soatlik etib olaman videoni. Keyin chiroyli nomerlarda video olgandan keyin tog'a chiqamiz, tog'dan video olamiz, drift etamiz, tungi kupum etamiz, car parking tungi. Ko'p videolarni olamiz sizlar bilan. Xo'sh, bugun sizlar bilan Doni Gaming bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Like, podpiska esdan chiqmasin.